Salom do'stlar, sizlar bilan men Notbek va bizning qishlog'imizning merining jiyani, albatta mer. O'zini merni jiyani deyishimiz kerak, lekin unda mer degani yozib Menga daraxt yoqadi. Urug'i bor. Men ekaman. Ekma. Do'stlar, shuning uchun do'stlar, biz hozir YouTube'da bir faktni ko'rib qoldik. Agar Alex deb yozsangiz, Herobrine ko'rinadi deyilgan ekan. Shu fakt yolg'on yoki rost yoki yolg'on, shuni bilamiz hozir. Menga versak kerak, qo'yinglar. Qo'ying. Do'stlar, mana shu joyga ketdim. Herobrine hozir izlaymiz. Ha. Hozir izlamaymiz. Kuchayib olsa izlaymiz. Biz Herobrine bizlar hozir bizlarni o'ldirib qo'yishi mumkin. Ha, bilaman. Agar hozir yaxshi kuchayib Herobrine topsa, ya o'rgimchak. Sen bilan o'ynamoqchimanmi? O'ynayman. Kallaga qurtingiz bormi o'rgimchak bilan o'ynaydigan? O'rgimchak ham biznikilarni faqat Minecraftga yiqitib, undan keyin biznikidan bo'ladi. Versakda qo'ydingizki. Man 44 ta taxtam bor, man boyman. Bir taxtali bo'lmay ekanda yaramas. Man taxtali qilichim bor. Birga o'ynaymizmi? Nima deysan? Mani taxtali qilichim bor. Birga o'ynaymizmi? Bir emasda qo'rqaman, ikki taxtali qilichingiz bor aka. Qoching. Siz tosh topdingizmi? Man qirqaman, sindiraman toshni. Man shu Qo'laysa. Yo'q, bizni maqtanolmayman. Ha, bo'ldi. Ay, man qirqa bilan sindiraman. O'zim mumkin. Nom qirqami yo'q, qirqami? Siz Ya. Hozir qishloqdan haydayman. Qishloqqa emasmi, shuning uchun haydolmaysiz. Kel, kel, kel. Hozir dadamga aytaman hayda. What Minecraft bug? Qani? Bo'lmasa agar bug manga bo'lsa. What? Do'stlar, ko'rdingizmi? Qoch, bu yerda temir berma. What? Kechir. Do'stlar, ko'rdingizmi? Ana shu yerga o'rgimcha turuvdi. Do'stlar, buni ko'rdingizmi, do'stlar? Mana topdingizmi? Tezroq keling, pastga tushing. Tezroq, tezroq mana narsalar to'g'ri elementlar izda. Tezroq, judayam tez. Meni Herobrine alomati do'stlar, endi haqiqiy Herobrine alomatini bilmayman, lekin shunday bo'lishi ham mumkin. Herobrine ki, maqtanolmaysanmi? Ya, o'rgimcha. Keldi, tovuqqa o'xshab qochasizki. Ikkita o'rgimchani o'ldirdim. Menga fakt berib, xafa baq hayotda. Nima hayotda xafa bo'lasiz? Hayot go'zal-ku. Do'stlar, esingizdan chiqmasa. Ko'mir eski chaponmi? Do'stlar, esingizdan chiqmasa, hech qachon hayotda xafa bo'lmang. Chunki bu hayot. Yashash. Go'zal. Yo, paydo bo'ladigan, skelet paydo qiladigan topdim, mana pastga. Kel, kel, kallangni qurt. Qurt. Kallangni qurtingmi? Mana bu yoqqa skelet paydo qiladigan bor ekan. Kirma, kirma, kirma. Qoch. Bu yoqqa keyinroq kiramiz. Kiramiz keyinroq. Hali kirmadik. Yo'q, yo'q. Man buni hayotda xafaman. To'xta, mana shu yerga iz qoldiramiz, qoch. Mana shu yerga iz qoldiramiz. Mana shuni iz qoldirdik. Endi ketdik biz. Temir aslahalarni, temir tosh chopaylik, temir aslahalar qilamiz, keyin qaytib bu yoqqa ishg'ol qilamiz. Video ko'raman. Olyapman men videoga. Uzr do'stlar, ukamning gapi eshitilib qoldi. Ya'ni janob berdi deganda. Mani ko'mirchalik qo'nimni topdik. Bizga ko'mir nima kerak? Bizga temir kerak. Menga fakel kerak. Sizga kerak emas, sizga fakelni tiqilib yotibdi. Yo'q, do'stlar. Biz o'sha yerda tushmasak, boshqa temir topolmayapmiz. Do'stlar, men hozir biroz o'zi bilan факел bittasini olay. 13 ta. Chunki do'stlarim, uzr do'stlar, biroz shamollaganman. Верстак kerak. Mana tezroq tushing pastga, mana shu yerda mayli ishg'ol qilishga yordam berarsiz. Ya manga верстак kerak. Верстак ni olib cho'plarni qil. Nechta cho'p qilsam bo'lar ekan? Cho'p ko'p bo'lmay ekan. Mana. Mana do'stlar. Do'stlarim, men Man 32 ta факел im bor. Do'stlar, uzr, biroz aytdim, chunki shamollaganman mana. Ya Nodbek. Nima? Man 32 ta факел im bor. Yaxshi, menga berib turing shular Nechtasini? hammasini. Yo, manga muz qolmay. Yo'q, menga kerakda hammasi. Manga верстак qanday qilib oladi? Men Ozginasini beraman. Do'stlar, ovqatni qidirishga men ketdim. Hozir ungacha bu yerda yo'lni o'chirib turay. Do'stlar, men mana steak oldik. Biroz do'stlar, moblar Mangachi? Man qo'nim to'q. Menga ikki steak bo'lib qoldi, do'stim, men. Manga bitta bering. Bir steak 62 tasi, menga ham 62 ta bor. Abul. Steak. Gili, kexi Yorug'lik, havoli. Havo olib keldim. Ko'nglimdan aynitdi ana shu g'or. Nodirga bir havo olib keldim. Ana shu g'or mani ko'nglimni aynitdi lekin. Qanday bo'ldi sutim, janob? Zo'r lekin. Sizga ham berardim, lekin hozir temir yetmay qoldi, uzr janob. Men pastga tushaman hozir. Siz esa shu kutib turing, menga факел laringizni bering, men jang qilib chiqaman-da. Yo'q. Berolmayman. Bering, Uning uchun janob. sanduq kerak. Yo, hammasini tashlang, janob. Ay, Hammasini qiz lekin. Mana sanduq. Sanduqqa oling sanduqni ichida. Bo'ldi, menga siznikidan ham ko'p bo'lib ketdi. Abul. O'zim olaman shunchasini. Maniki sanduq. Sanduq maniki. Yordam. Yordam bering, janob. To'xtang, bittamiz mana sindirishimiz kerak. Bo'ldi. Yo. Ya maniki o'ldirki. O'ldirdi. Uni Siz ham o'ldirdimi? Yo'q. Do'stlarim, do'stim o'ldi. Men esa afsuski do'stlarim shu yerda qolib ketdim. Bilak non ham ancha yotganiga sasib qolibdi, voy. Endi men nima qilsam? Pastga tushing, o'sha yerda bo'lishim kerak. Ko'ryapman sizni. Yaxshi. Men narsalaringizni mana sandiqlarga solib qaytaraman. Menga 3 ta qilich bo'lib qoldi, janob. Menga bittasini bering. Men sizga qo'z keldim. Qani siz? O'z qo'zganim kelib qoldi. Mana, ushlang buni. Ikkitasini bera qolay. Yo'q, menga bittasi kerak. Biz ketdik, ana ular sizni o'ldirgan uchun qasos olamiz. Ya onajon. Janob, yordam. Hayır. Do'stlar, kim yutadi deb o'ylasak, kommentariyaga yozing do'stlarim. Yarama. Ya onajon. Men o'laman hozir, meni himoya qiling janob. Yaramas. Yo'q. Do'stim, men sizni oldingizga tushyapman. To'xtang, do'stlar. Xuddi meni ham yaqin qoldi. Yarimda yuracam bu. Do'stim, men esa sizni topdim, sizni yo'lingizdan. Mana ikkita qilichingiz. Onajon. Kim urdi? Komandi diskletlar. Iflos. Ya, haliyam o'tishyapti. Rahmat, janob. Eshitilyapti o'zi. Haliyam qayerdandir ular bizni yo otishyapti. Shamani o'ldirdi. Shu onajon, meni ham o'zi o'ldiradi. Yarimta yuradi. Men sizga oldin qo'zib boraman. Yo'q, meni ham o'ldirdi. Men Do'stlarim, qo'zgan joyim bo'lmasa do'stlar, qaytdim. men esa sog' bo'ling do'stlar. Keyingi qism video chiqishini istasangiz like bosib obuna bo'ling do'stlarim.